Siz xaridorlarga Wi-Fi orqali ishlovchi A9 mini kamerasini tavsiya etadi. Endilikda ushbu A9 mini kamerasini chegirma narxida xarid qilishingiz mumkin. Shoshiling, mahsulot soni cheklangan. Ushbu sifatli va sizning xonadoningizning yoki ofisingizning xavfsizligini ta'minlashda yordam beruvchi mahsulotimizni chegirma narxida xarid qilishga ulgurib qoling. Pastdagi tugma yoki havola orqali mahsulotimizga hoziroq buyurtma bering va mahsulotni qo'lga olganingizdan so'ng to'lovni amalga oshiring. Mahsulotni O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud.